Assalomu alaykum, futbol xlosmantari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Real futbolchisi o'z xizmatini Asiya Grantariga taklif qildi. Mariano Dias kelasi yozda Realni tark etish ehtimoli yuqori. Hozirdanoq futbolchining vakillari uning nomidan variantlarni topish ustida ishlamoqda. Internews nashri xabariga ko'ra, Dias o'z xizmatlarini Asiya Grantara, Milan va Interga taklif qilgan. Biroq klublar unga rad javobini berishdi. Mariano ehtimol boshqa joydan klub qidirishga to'g'ri keladi. Mariano Dias 29 yoshda, 2022-23 mavsumda Real tarkibida 5 daqiqa o'ynadi. Transfer Market portali futbolchini 4 million yevroga baholamoqda. Messi men Neymar bilan Barselonada birga o'ynashni istardim, ammo PSG hujumchisi Lionel Messi Neymar bilan doim bir jamoada o'ynashni xohlaganini tan oldi. Ilgari ular Barselonada birga o'ynashgan. Men Neymar bilan Barselonada birga o'ynashni istardim, ammo hayot bizni Parijda birlashtirdi. Biz birga o'ynashdan xursandmiz. Men u bilan o'ynashni va uni har kuni ko'rishni yaxshi ko'raman, deya Messining so'zlarini keltiradi Tunt TV. Messi 2021-yilning yozda Barselonani tark etgandi. Kataloniklarning bir qismi sifatida Argentinani futbolchi 520 o'yin o'tkazib, 474 ta gol va 216 ta golli uzatmani amalga oshirgan. Barsa bilan birgalikda 35 ta chempionlikni qo'lga kiritdi. Shuningdek, oltin to'pning 7 karra sohibiga aylandi. Erkin agent sifatida Argentinani futbolchi PSG'ga o'tdi. 2022-23 mavsumda 11 ta uchrashuvda 6 ta gol urdi va 8 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Holland va Mbappe uchun Real eshiklari yopiqmi? Real prezidenti Florentino Perez ikki iqtidorli hujumchining ehtimoliy transferi haqida gapirdi. Rahbar ular uchun eshiklar yopilmaganligini ma'lum qildi. Biz Holland va Mbappe haqida gapirmadik, ular uchun klubning eshiklari yopilmagan, deydi Perez. Eslatamiz, Mbappe va Hollandning amaldagi jamoalari bilan uzoq yillik shartnomasi mavjud. Kylian yozda qirollik klubiga ko'chib o'tishi mumkin edi, biroq fransuz Paris jamoasi bilan yangi bitim imzoladi. Realning sentyabr oyidagi eng yaxshi futbolchisi aniqlandi. Federico Valverde Realning sentyabr oyidagi eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Uruguaylik Xabek o'tgan oy 5 ta o'yinda gol pas tizimida 5 ochko to'pladi. Futbolchi qirollik klubi safida qanot hujumida harakat qilmoqda. Real navbatdagi o'yinni Yevropa Chempionlar Ligasi doirasida Shaxtyorga qarshi maydonga tushadi. La Ligada esa Madridlar safarda Xetafe mehmoni bo'ladi. Federico'ning jamoasi bilan amaldagi shartnomasi 2027-yilning yozga qadar mo'jallangan. Super toplar grand klublarga o'tmaydigan bo'ldi. Tottenham hujumchisi Harry Kane faoliyat davomida sovrinlarga ega bo'lish uchun qudratliroq klublarga o'tishga harakat qilayotgan edi. Shporlar harchand urinmasin chempion bo'ladigan darajada kuchli emas. Hatto ayrim holatlarda Chempionlar Ligasi yo'llanmasidan ham quruq qolgan paytlar bo'lgan. Angliyaning eng zo'r toplarlardan bo'lgan Harry Kanega grand klublardan takliflar ko'p. Xususan Chelsea va Bavariya uni yozda sotib olishga tayyor. Ayniqsa Bavariya Robert Lewandowski'ni Barcelona'ga transfer qilgandan keyin oldingi chiziqda muammolarga duch kelmoqda. Ular Harry Kane'ni Polshalik hujumchiga munosib o'rinbosar sifatida olib kelishga qattiq umid qilyapti. Lekin keyingi paytda 29 yoshli hujumchining qarashlari o'zgardi. U jamoani italiyalik mutaxassis Antonio Conte boshqarishda davom etsa, klub bilan shartnomani yangilashga va Tottenhamda qolishga tayyorligi aytilyapti. Manchester United Ronaldo o'rniga zo'r hujumchi topdi. Manchester United rahbariyati Cristiano Ronaldo'ni o'rniga boshqa hujumchi olib kelish bo'yicha qidiruvni to'xtatgani yo'q. Manchesterliklar Niderlandiya chempionatida porlay boshlagan Cody Gakpo'ni nishonga olgani haqida ma'lumot tarqatildi. Ular yozda PSV rahbariyati o'z futbolchisini qo'yib borishiga umid qilmoqda. Ronaldo'ning klub bilan kelishuvi yozda yakunlanadi. Katta ehtimol bilan portugaliyalik yulduz jamoadan ketadi.
Shundan so'ng Erik Ten Hag portugaliyalik yulduz o'rniga yangi iste'dodni olib kelmoqchi. 23 yoshli hujumchi joriy mavsumda barcha turnirlarda 13 ta uchrashuvda maydonga tushib, 10 ta gol va 9 ta assist muallifi bo'ldi. Ayni paytda yosh hujumchi 35 million yevroga baholanmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.